Assalomu alaykum, Kamoliddin aka. Va alaykum assalom. Kafedlar yaxshimi? Rahmat, o'zingiz ishlar bilan charchamasdan. Ha, biz O'zbekistonda doim kayfiyat a'lo bo'ladi, chunki bu yerda juda ham qiziqarli narsalar ko'p. Hayot shunisi bilan qiziq. G'arbda hayot sal zerikarliroq, chunki bu yerda sarguzashtlar kam bo'ladi, ya'ni shunday. Ya'ni bir maromda hayot doim. Bu yerda zerikmaymiz. O'sha zerikmayotganligimiz birinchi o'sha savoldan sizga ma'lum qilib suhbatni boshlasak. Marhamat. Zerikmasligimizga yana bitta katta sabab bo'ldi kuni kecha. Mana Shavkat Mirziyoyev qator o'sha soliq mutasaddilarini, hokim o'rinbosarlarini bo'shatishni, ishdan olishni, kerak bo'lsa oyligini ham qaytarib to'lashni va ularni hattoki televizorda ko'rsatib, oynan jahonda ko'rsatib, xalqqa tanitishni, xiyonatchi sifatida tanitishni talab qildi desa ham bo'ladi o'sha mas'ullardan. Lekin undan oldin xabaringiz bor, mahalla raisini hattoki saylashga biz qodir emasmiz deb gapirgan edi. Hozir shunaqa xalqni fikri paydo bo'lyaptimi? Ziyolilarning fikri paydo bo'lyapti. Mirziyoyevda populizmni nihoyatda bir kuchayib ketayotganligini aytyapti. Masalan, hozir mana aytyapti, ishdan olasan hammasini, oyligini qaytartirib to'lattirasan, oyna jahonda ko'rsatasan xalqqa, bular ko'rsin xiyonatchilarni, falon degan gap bo'lyapti. Afsuski, meni tushunishim bo'yicha ular ishdan ketganidan boshqa joyga ishga o'rnashadi va mana haqiqatdan Mirziyoyevning gapi bo'ladigan bo'lsa, oyna jahonda kuni kecha ko'rsatilish kerak yoki bugun ko'rsatilish kerak yoki ertaga ko'rsatilish kerak. Men ishonmayman ularni oyna jahonda ko'rsatib, mana o'sha xiyonatchilar deyishiga. Mana shu narsani o'zi ham bir jiddiy bir populistga aylanib qolganligini bildirmayapti Mirziyoyev. Endi bilasizmi, bizda o'zbekistonliklarning tafakkurida Karimov boshqaruvi va Karimov stili orqali vaziyatni baholash, siyosatchilarni baholash va mana keyingi prezidentni baholash zihniyati juda ham kuchli. Karimovda siyosiy texnologiya bor ediki, ayniqsa viloyat hokimlarini yoki boshqa amaldorlarni, yuqori martabadagi amaldorlarni almashtirishda butun davlatdagi va jamiyatdagi muammolarni aynan o'sha shaxsning gardaniga, bo'yniga qo'yardi. Mana eslab ko'rsangiz, viloyat hokimlarini olayotganda va jamiyatda shunday bir ijtimoiy kutish paydo bo'lar ediki, mana endi demak, prezident to'g'ri gaplarni aytyapti. Prezident vaziyatni juda ham qattiq tanqid qildi. Endi demak, vaziyat kardinal o'zgarar ekan degan bir siyosiy bir ijtimoiy kutish va siyosiy zihniyat shakllangan edi. Lekin aslida u davrdagi asosiy muammo bu siyosiy tuzumda edi. Shavkat Mirziyoyevning o'zini bir boshqa stili bor. Shavkat Mirziyoyev gapirayotganda Karimovga o'xshab o'sha qo'rqitish va repressiv mashinasini ishga solish uchun, bosim qilish uchun emas, meni nazarimda anchagina samimiy bir gapiradi. Ya'ni shu paytgacha o'sha Karimovning prizmasi orqali qaraganda juda ham tahdidli bo'lgan yoki o'sha mahrum qilish mexanizmiga asoslangan bayonotlari aslida amaliyotda u yumshoq ko'rinishga ega. Endi bilasizmi, Shavkat Mirziyoyevni oldida turgan ikkita murakkab bir vazifa mavjud, aynan boshqaruv masalasida. Birinchisi, siyosiy tizimni repressiyalardan amaldorlarga ham, jamiyatga ham repressiyalardan xoli qilish, ya'ni repressiv elementni mutlaq chiqarib tashlash. Ikkinchidan, mana shu eski yemirilib borayotgan tizim o'rnida ishlaydigan, ya'ni mexanik emas, tizimli va huquqiy ishlaydigan mexanizmni, davlat boshqaruvini shakllantirish. Endi Shavkat Mirziyoyevning kechagi bayonotlari, signallari bu o'sha byurokratiyaga, amaldorlarga yo'naltirilgan. Bu vaziyat nihoyatda qaltis yoki ijtimoiy kayfiyatdagi sifat jihatidan o'zgarish yuz berayotganligi signal. Lekin endi mana qarangda, agarki o'sha prezident aytayotgan bayonotlar amaliyotda qo'llanadigan bo'lsa,
Yana o'sha eski tizim bitta masalaning ikkinchi tomoni bor. Ikkinchi qirrasi bor-da endi. Ya'ni amaldorlarga nisbatan repressiv mashina ishlaydigan bo'lsa, amaldorlar va butun bir byurokratiya uni his qilib boshlaydi va byurokratiyaning hissiyotlari, uning kechinmalari albatta jamiyatga ozmi ko'pmi tarqaladi. Endi mana shu ikki nima deydi? Muammoning o'rtasida turibdi bugun prezident. Ya'ni ki o'sha repressiv elementni butunlay olib tashlash siyosiy sahnadan, boshqaruv tizimidan, ayni paytda ikkinchi, ya'ni yangi sifat jihatidan huquqqa asoslangan va o'z-o'zidan prezidentning aralashuvisiz ishlaydigan bir mexanizmni shakllantirish. Endi o'ylaymanki, bu yaqin 5 yil, 10 yilda mana shunday tizim tezda shakllanmaydi. Chunki bu butun boshqaruv tizimining mulozimlarining jamiyatning siyosiy va huquqiy tafakkuri bilan bog'liq. Ya'ni bu yaqin o'rtada o'ylaymanki o'sha mahrum qilish elementlari, majburlash elementlari yoki o'sha siyosiy, psixologik, huquqiy ba'zan nolegitim bo'lgan yoki nolegal bo'lgan bosim elementlari saqlanib qolaveradi. Nima uchun? Chunki mana hokimiyatni amalga oshirishning fundamental 6 ta usuli mavjud. Bu birinchisi kuch ishlatish, ikkinchisi majburlash. Majburlashda asosan mahrum qilish texnologiyasi yotadi. Obro'yidan yoki amalidan yoki boyligidan yoki umuman mahrum qilish. Ikkinchisi, uchinchisi bu rag'batlantirish, aksincha qo'shib berish. To'rtinchisi mana demokratik davlatlardagisi bu ishontirish. Demak, mana shu ishontirishni amalga oshirish uchun O'zbekiston davlatida va jamiyatida moddiy, ma'naviy, siyosiy, madaniy resurslar anchagina cheklangan. Va shu nuqtai nazardan o'ylaymanki, o'sha mahrum qilishning keyingi 4 yilda ko'lami jiddiy kamaydi, lekin u baribir saqlanib qolaveradi. Prezident kim bo'lishidan qat'iy nazar. Demak, mana kechagi prezidentning bayonotlariga, masalan, ijtimoiy tarmoqlardagi, ya'ni o'sha odamlarning reaksiyasini ko'rdim. Endi buni bir tomondan jamiyatning bir tomondan oz bo'lsa-da istehso bilan, ikkinchi tomondan tanqidiy qarayotganligi ham bu yangi shakllanayotgan siyosiy muhitning ifodasi. Ya'ni odamlar mana Karimov davrida odamlar mutlaq o'zining o'sha hokimiyatga, hukumatga salbiy munosabatini hattoki Facebookda ham bildira olmasdi. Va bugun ijtimoiy tafakkurda qo'rquv shu darajada jiddiy va katta ko'lamda erib boryaptiki va shu odamlarning tanqidiga hokimiyat sabr toqat bilan, strategik bir sabr bilan va ayni paytda bir ma'lum bir qoniqish bilan kuzatayotganligini o'zi bu ijobiy holat. Lekin o'ylaymanki, bu holat mana odamlardagi ijtimoiy o'sha muammolarning chiqishi, o'sha ijtimoiy kayfiyatning yillar davomida saqlanib kelgan yoki bostirilib kelgan salbiy ijtimoiy kayfiyatning yuzaga chiqishi mexanizm boshqaruvni sifat jihatidan tezroq, malakaliroq ishlashini taqozo qiladi. Mana bu muammoli vaziyat. Ya'ni hokimiyatning munosabati qanday bo'ladiki, agarki mana shu ijtimoiy norozilik, ijtimoiy bir tanqidiy bir vaziyat sifat jihatidan keyingi bosqichga o'tadigan bo'lsa, hokimiyatning reaksiyasi va vaziyatni boshqarish modeli qanday bo'ladigan savol ochiq qolyapti. Aha. Mana hozirgi savolimda bir masalani ham aytib o'tdim, ya'ni mahalla raislarini biz saylay olmaymiz, hali bunga tayyor emasmiz degan gap bo'ldi. Mana shu masala ustida ham juda ham bir ko'p tomonlardan ziddiyatli qarama-qarshi keskin bir tahliliy tanqidiy fikrlar yuzaga keldi. Mahalla raisini saylay olmasak, uni prezident saylovini nima qilamiz? Deputat saylovlarini nima qilamiz? Bu prezidentga yarashadigan gaplarmi bu? Prezident aytadigan gaplarmi bu? Mana shuni qanday tahlil qilasiz? Hozir buni o'zi qanday tushunish kerak? Prezident mana shu mahallani ham saylay olmaymiz degan gapini yoki o'zi bu haqiqatda noo'rin ishlatdimi? Nima buni tagida nima bor? Yo'q, men o'ylaymanki, bu yerda aniq konkret kontekst mavjud. Shavkat Mirziyoyevning bitta yondashuvi borki, u umumiy mana nima deydim? Maxsus bir konkret kontekstda umumiy xulosa yoki umumiy bir bayonot bilan ko'pincha o'zining fikrini aytadi. Lekin tuman hokimlari, viloyat hokimlarini saylash masalasida O'zbekistonda masalan ma'lum bir kontekst mavjud.
Meni o'zim xabaringiz bor, ijtimoiy tarmoqlarda, maqolalarimda juda ham ko'p yillardan beri hokimlar saylanishi kerak degan pozitsiyadaman va bu fikrimda qat'iyman. Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganda hokimlarni saylash to'g'risida bir necha marta bayonot berdi. Yaqin bir yil, ikki yilda bu narsani joriy qilamiz dedi. Undan keyin ba'zi bir senatorlar, jumladan Svetlana Ortiqova ham bu borada ishlayapmiz dedi. Sodiq Safoyev ham xuddi shunday bayonotlar bergan edi. Lekin bugun elitaning, ayni prezidentning kayfiyati, bu masaladagi pozitsiyasi o'zgardi. O'zgarishining asosiy sababi, meni nazarimda, ikkita fundamental sabab mavjud. O'zbekiston Markaziy Osiyodagi federativ elementga ega bo'lgan davlat. Ya'ni O'zbekiston Respublikasining ichida yana bir respublika bor. Endi O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra, konstitutsiyasiga ko'ra yoki Qoraqalpog'iston qonunchiligiga ko'ra O'zbekistondagi har qanday o'zgarish Qoraqalpog'iston qonunchiligida o'zining aksini topishi kerak. Demak, qanday qilsak ham siyosiy, ham huquqiy nuqtai nazardan mana shu o'rtadagi ba'zi bir ziddiyatlar sifatli jihatidan O'zbekistonning milliy manfaatlariga soya solmaydigan bir shaklda hal qilish mumkin degan bir masala qo'yilgan. Asosiysi bu emas, bu ikkinchi masala. Birinchi masala, endi faras qilingda mashinaning rolini, agarki siz mashina chet eldan sotib olib, uning roli o'ng tomonda bo'lgan bo'lsa, uni chap tomonga o'tkazish uchun butun bir motorni va mashinaning konstruksiyasini o'zgartirishingiz kerak bo'ladi. Endi O'zbekistonda shakllangan boshqaruv modeli bu vertikal, ya'ni tepadan pastga. Va endi viloyat hokimlari yoki tuman hokimlari yoki ikkalasi ham bir vaqtning o'zida saylanadigan bo'lsa, mana shu vertikal to'laligicha o'zgarishi kerak bo'ladi. Ya'ni davlat planlari, bu paxta plani bo'lsin, yoki bug'doy plani bo'lsin, yoki klasterlar boshqaruvi bo'lsin, yoki hududlarni obodonlashtirish, umuman mana shu vertikalning ishlash mexanizmi boshidan oxirgacha ignasidan ipigacha qayta ko'rib chiqilish kerak. Butun qonunchilik va boshqaruv mexanizmlari o'zgarishi kerak. Uning uchun O'zbekistonda biror bir institut, ya'ni aynan siyosiy tadqiqotlar bilan shug'ullanadigan jiddiy bir institut kamida bir yil, ikki yil bu narsani ertalabdan kechgacha o'rganishi, uning huquqiy, siyosiy va boshqa bir qirralarni o'ylashi kerak bo'ladi. Mana shu ish qilingani yo'q men nazarimda. Ya'ni biror bir o'sha hukumatga yaqin bo'lgan yoki hukumatning ichkarisida bo'lgan yoki unga bo'ysunadigan institut yoki institutlar, tadqiqot markazlari bu sohada jiddiy ish olib borgani yo'q. Va bu ertami kechmi O'zbekiston o'tadi, o'tishga majbur o'sha hokimlarning saylov saylanish mexanizmiga. Chunki taraqqiyotning ma'lum bir bosqichida boshqaruv differensiatsiya taqsimlanishi lozim bo'ladi. Qanchalik boshqaruv jamiyat davlat boshqaruv shunchalik ko'p taqsimlanadigan bo'lsa, differensiatsiyaga uchraydigan bo'lsa, shunchalik samarador bo'ladi. Endi mana bu prezidentning o'sha yuqoridagi siz aytayotgan bayonoti, endi mana mahalla tizimida ham muammolar ko'p. Ya'ni O'zbekistondagi boshqaruv tizimidagi ikkinchi katta muammo bir tomondan erkinlik beriladigan bo'lsa, boshqaruvni qanday amalga oshiramiz degan bir siyosiy zihniyat mavjud. Ya'ni erkinlik ma'lum bir nazorat ostida bo'lish kerak va lekin mana shu erkinlik samarador bo'lish kerak degan bir ziddiyatli dunyoqarash, ziddiyatli talab yoki ziddiyatli bir yondashuv mavjud deb o'ylayman. Demak, erkinlik jamiyatga ishonish kerak, ma'lum bir eksperimentlarga yo'l qo'yish kerak. Meni nazarimda birinchi bo'lib tuman hokimlari, rayon hokimlari saylanishi kerak, lekin viloyat darajasida viloyat hokimi prezident tomonidan tayinlanishda davom etib, ayni paytda mana viloyat deputatlar kengashi bor, 60 ta deputat. Mana ularning roli jiddiy kuchaytirilishi kerak. Mana haligacha mana 4 yil, 5 yil o'tdi. Bu vaqtda juda ham ko'p masalan bu masala ko'tarildi. Xalq deputatlari kengashi, mana viloyatda 60 ta deputat, tumanlarda, endi shahar tumanlarida emas, Toshkent shahrida 60 ta deputat, lekin viloyat tumanlarida 30 tadan deputat bor. Har bitta kengashda. Mana ularning samaradorligi, ularning mustaqilligi qayta ko'rib chiqilishi kerak. Ya'ni ularga bugungi kungacha
tuman hokimlari, viloyat hokimlari raislik qiladi. Aksincha o'sha deputatlar imkon qadar mustaqil bo'lishi, to'liq mustaqil bo'lishi va ular hokimni nazorat qilishi, o'sha mahalliy byudjetni, uning bajarilishi, yo'l qurilishi, loyihalarning nazorati hammasi viloyat va tuman xalq deputatlar kengashiga yuklanishi kerak. Mana shunda korrupsiya jiddiy kamayadi, talon-taroj jiddiy kamayadi va hokimiyatni bir-biriga tegib turish mexanizmi shakllanadi. Endi aytaylik, mana shu jarayon amalga oshib boshlagandan keyin 15-20 yilda siyosiy zihniyat shakllanadi. Ana undan keyin viloyat hokimlari plus Toshkent shahar hokimini ham xalq bemalol bevosita saylashga tayyor bo'ladi deb o'ylayman. Boshida lekin bugungi kundayoq tuman hokimlarini saylashni joriy qilish kerak. Lekin aytganimdek, O'zbekistonda biror bir institut, tadqiqot markazlari bu sohada ishlamadi. Loyiha mavjud emas. Juda ham ko'p savollarga javoblar mavjud emas. Mana natijada prezidentning reputatsiyasiga yoki uning oldingi bergan bayonotlariga nisbatan shubha paydo bo'lyapti. Mana hozir aytyapsiz-da, qaysidir ma'noda bular tayyor emas. Hali o'sha kerakli bo'lgan tadqiqotlarni xulosalarini tayyorlab, uni amaliyotda sinab ko'rgani yo'q, qaysi bir bo'g'inlarda deyapsiz-da. Mana Likvanyu, bilasiz qanaqa boshqaruvni amalga oshirgan yoki Saakashvili. Bo'lmaydi deydigan narsalarni tez fursatlarda bajarib tashlagan. Biz mana qadimdan xalqimiz mutafakkirlarga bir narsani tushuntirsa tez ilg'ay oladigan, tushunadigan xalqlardanmiz. Nima deydi? Juda bir qaysar, tushunmaydigan, jangari, janjalkash, bir g'alat xalq emasmiz-da. Bizga yarasha soddamiz, tushunamiz. Hatto mana aytyapsiz, tuman hokimlarini ham saylashga yo'l bermayapti. Vaholanki mening fikrimga bu kirgizilgan edi va 10 mingtadan oshiq o'sha like ham olgan edi hokimlarni saylash bo'yicha. Mana Shavkat Mirziyoyevni o'zi ham siyosatchi. Shavkat Mirziyoyevni o'zi tayyor bo'lmasa, boshqalar tayyor bo'lmasa, bu nimani anglatadi? Demak, Li Kuan Yu Singapur, Qatar, mana bu kichkina davlatlarning geografik joylashuvi va bir qancha omillar mavjud. O'shaning uchun Singapur bu alohida bir holat. O'zbekiston kattagina davlat, lekin O'zbekiston bu postsovet hududida Gruziya bilan qiyoslashishga asos mavjud. Gruziya postsovet hududidagi juda ham korrupsiyalashgan, juda ham mahalliychilik kuchli bo'lgan, kriminal kuchli bo'lgan, mafiya kuchli bo'lgan bir davlat edi. Ya'ni u yerdagi byurokratiyaning sifati O'zbekistondagi byurokratiyaning sifatidan ko'ra anchagina korrupsiyalashgan bir holat edi. Endi mendagi tasavvur va ma'lumotlarga ko'ra Saakashvili davrida, ya'ni 10 yil ichida Gruziyaning byudjeti taxminan 11 barobar oshdi. Haqiqatda Saakashvili qilgan mana bu islohotlar tarixiy ahamiyatga ega va O'zbekiston sharoitida uni takrorlasa o'ylaymanki, endi 11 barobar bo'lmasa-da 5, 6, 7 barobar O'zbekiston byudjetini aytaylik 10 yil ichida oshirish, kengaytirish mumkin edi. Endi meni nazarimda monopoliyalar masalasida hokimiyatda siyosiy iroda bugun juda ham past. Aynan monopoliyalar masalasida. Elitada ham. Nima deysiz? Elitada ham deyman. Aynan elitada. Aynan elitada, chunki bizda bilasizmi, Karimov davrida O'zbekiston degan jamiyat mavjud emas edi. Faqatgina davlat mavjud edi. Davlat deganda ham hokimiyat, hukumat, ijroiya hokimiyati va uning tepasida turgan yakkashaxs prezident instituti mavjud edi. Parlament mavjud emas edi. Ya'ni na qonunchilik palatasi, na senat mavjud emas edi. U formal bor, lekin uning siyosiy subyektligi mavjud emas edi. Yoki sud hokimiyati mavjud emas edi. Mana ular bugungi kunda endi shakllanib boshlayapti. Shuning uchun ya'ni O'zbekistonda elita deganda ijroiya hokimiyati va unga yaqin bo'lgan shaxslar tushuniladi xolos. Elita deganda hokimiyatdan tashqari bo'lgan elita ham mavjud emas bizda. Ya'ni
moliyaviy iqtisodiy elita degani hokimiyat ruxsat bergan pul qilishga, boylik orttirishga va hokimiyat bilan qorishib ketgan va hokimiyat bilan birgalikda pul qilayotgan shaxslarni iqtisodiy elita deyishimiz mumkin. Muqobil bo'lgan siyosiy elita o'sha payt ham mavjud emas edi, bugun ham mavjud emas. Ya'ni muqobil deganda butun dunyoda ijroiy hokimiyatdan tashqari bo'lgan siyosiy elitalar bo'ladi. Ya'ni siyosiy partiyalar, har xil klublar, har xil nodavlat, notijorat tashkilotlari, mustaqil juda ham qudratli bo'lgan siyosatchilar, senatorlar, kongressmenlar. Demak, bugungi siyosiy elitada va hokimiyatda ma'lum bir konsensus borki, ya'ni bir tomondan jamiyatning ijtimoiy barqarorligi, uning rozi-rizoligi, ikkinchi tomondan siyosiy elitaning, umuman elitaning rozi-rizoligi o'rtasida balans ko'proq urg'u o'sha elitaga bugun tushib turibdi. Lekin bu meni nazarimda ikkinchi ma'muriyat uchun ma'lum bir muammoli holat. Chunki O'zbekiston taraqqiyotining ma'lum bir bosqichiga kelganda asosiy e'tibor urg'u jamiyat tomonga berilmaydigan bo'lsa va siyosiy elitaga kerakli to'g'ri signallar berilmaydigan bo'lsa fundamental ziddiyatlar bo'ladi va bu ziddiyatlar pishib yetilyapti meni nazarimda. Va shuning uchunki mana kechagi yig'ilishda aynan viloyat hokimlarini ba'zilari ishdan bo'shatildi, tuman hokimlarini ko'pchilik emas, bir qanchasi ishdan bo'shatildi, ularning o'rinbosarlari ishdan bo'shatildi. Ya'ni o'tgan 4 yildagi konsensus bugun o'zgaryapti. Vaziyatga qarab o'zgaryapti. Ya'ni shu paytgacha o'sha viloyat hokimlaridan o'sha o'rta bugun byurokratiyasida amaldorlarda bir tasavvur bor ediki, prezidentning tahdidlari katta rol o'ynamaydi degan bir tasavvur bor edi, bu vaziyat o'zgardi. Lekin jamiyat kutgan darajada emas, mana yuqorida o'zingiz bunga signal, ya'niki o'zingizni savolingizdan anglash mumkin. O'zbekistonda endi men iqtisodchilar bilan gaplashib turaman, men o'zim iqtisodchi emasman. Shuning uchun men har doim iqtisodchilarning fikriga, ularning berayotgan bahosiga ko'proq tayanaman. Mana yer to'laligicha davlat monopoliyasida. Transport vositalari to'laligicha davlat monopoliyasida. Juda ham ko'pgina mana avtomobil industriyasi to'laligicha davlat monopoliyasida. Endi bundan na davlat yutyapti, ayniqsa jamiyat azob chekyapti. Endi buni juda ham ko'pchilik iqtisodchilar yoki mutafakkirlar bu masalani ko'targan. Lekin hozircha bu masalalarda davlat tomonidan qadam, ya'niki jamiyat tomonidan qadam tashlanmayapti. Yoki har bitta o'zbekistonlik sotib olayotgan televizorning taxminan narxi 40-45-50%gacha qimmat. Ya'ni uy maishiy texnikalar. Sababi O'zbekistonda monopolist o'tiribdi bu sohada. Va shuning uchun chetdan raqobat agar ochiladigan bo'lsa, mana ko'ryapsizmi, e'tibor bersangiz, mana kichkina masalalarda ham sekin-sekin sun'iy monopoliyalar shakllanyapti. O'zbekiston byurokratiyasining eng yaxshi ko'rgan, boyishni yaxshi ko'rgan texnologiyasi biror bir sohani qo'lga kiritish, u sohani ustidan juda ham mustahkam bir monopoliyani shakllantirish va o'sha monopoliya orqali jamiyatga qimmat sotish, jamiyatga ularning manfaatidan kelib chiqib qulay narxlarda xizmat ko'rsatish yoki sotishni monopoliyalashtirish bu juda ham oson bo'yishni yo'lida va mana shu mexanizmdan voz kechilmayapti. Va o'ylaymanki, bu ikkinchi ma'muriyatga jiddiygina uning reputatsiyasiga va u davrdagi ikkinchi ma'muriyat davridagi O'zbekistonning iqtisodiy o'sishiga jiddiy muammolar shakllantiryapti. Mana hozir o'zingiz aytib o'tdingiz, ziddiyatlar pishib yetilyapti dedingiz. Buni aynan nimalarda ko'ryapsiz mana o'zingiz? Endi bilasizmi, ijtimoiy tafakkurdagi Karimov davri, mana Karim vafot etgandan keyin bir qancha intervyularimda aytdimki, ikkinchi ma'muriyat uchun keyingi 2 yil, 3 yil anchagina qulay, oson davr bo'ladi, chunki ijtimoiy kutish har doim yangi hokimiyatga imkoniyat beradi, ya'ni ishonch qarzlari, dividendlari beradi. Bu qonuniyat. Faqat bu demokratik davlatlarda bu 1 yil 2 yil cho'ziladi. O'zbekistonda 3 yildan ortiqroq cho'zildi. Sababi Karimov 27 yil hokimiyatda o'tirganligi uchun odamlarda o'sha eski hokimiyatning ta'siridan, bosimidan chiqish ancha sekin kechdi. Lekin bugun mana ijtimoiy kayfiyatni kuzatyapman, ijtimoiy tarmoqlarda. Ikkinchi ma'muriyatning
qilgan eng katta tarixiy qadami bu davlat boshqaruvida ijtimoiy tafakkurni, odamlarning ongini qo'rquv bilan boyitishni to'xtatdi. Bu juda ham katta muvaffaqiyat, bu juda ham katta qadrli resurs. Endi mana shunday holatda, ya'ni jamiyatni repressiya qilmaslik, qo'rquv kampaniyalarini olib bormaslik, ommaviy qamashlarga yo'l qo'ymaslik, kuch ishlatar tizimlarni tegib turish bilan birgalikda odamlarni intensiv eshitish va jamiyat, ya'ni hokimiyat ko'rayotgan, jamiyatdan oqib chiqayotgan muammolarni zudlik bilan yechib borish taqozo qilinadi. Mana birinchi qismi mavjud, ikkinchi qismiga kelganida monopoliyalar mavjud. Jamoatchilik fikrini o'rganish anchagina zaif. Ya'ni hokimiyat intuitiv ko'rib turibdi hamma narsani, odamlarning muammolarini eshitib bilib turibdi. Demakki, mana shunday holatda jamiyatdan chiqayotgan muammolarni yechadigan albatta byurokratiya mavjud emas. Ya'ni prezident bu narsani juda ham ko'p aytdi. Malakali vaziyatni intuitiv tushunadigan, yangi siyosatni tushunadigan rahbarlar yo'q va mana bu ishdan bo'shatilgan rahbarlar davlat siyosatiga xiyonat qildi degan gap men intuitiv tushunaman. Ya'ni kuch ishlatmasdan jamiyatning muammolarini malakali anglash va malakali yechim topish uchun individual yondashuv ishlab chiqish taqozo qilinyapti. Chunki butun bir siyosiy elitada yagona shakllangan fikrlash va harakat qilish modeli mavjud emas. 12 ta viloyatning hokimini harakatiga qarasangiz 12 xil. Ya'ni agar e'tibor bersangiz, Amerikadagi gubernatorlar, shtatlarning gubernatorlari yoki mana Fransiyadagi departamentlar, ya'ni viloyatning departament deydi, o'sha viloyatning rahbarlari yoki o'sha regionlarning rahbarlarini harakat qilishi, fikrlashi, gapirishi, ish tutish modeli bir-biridan farq qilmaydi deyapti. Chunki tizim shakllangan, siyosiy madaniyat shakllangan, huquqiy model shakllangan. O'zbekistonda eski tizim dan voz kechildi, yangi tizim shakllangan yo'q. Va mana shunday paytda mulozimlarga, rahbarlarga, ya'ni viloyat, tuman hokimlariga, vazirlarga alohida bir nima deydi, mas'uliyat tushadiki, intuitiv ko'p narsani, siyosiy on va siyosiy madaniyat darajasida tushunish va hayotga tatbiq qilish nazarda tutiladi. Mana shunday muammo, aytayim, o'ylaymanki, mana shu ikkinchi ma'muriyatning eng katta muammolaridan biri. Ya'ni yuqorida savol berdingiz, ziddiyat, ya'niki ijtimoiy norozilik to'g'risida bu ijtimoiy tarmoqlarda ko'rinib turibdi. Ya'ni odamlarning ongidagi qo'rquv erib borayotganligi va tanqidiy fikrlash, tanqidiy talab qilishning sifat jihatidan kunma-kun o'zgarib borayotganligini hamma ko'rib turibdi. Mana o'zi fikrlash jarayonida savollar o'zi tayyorlab qo'ydim sizga. Shu ketma-ket to'g'ri kelyapti. Mana partiya haqida gapirdingiz. Xabaringiz bor, 7-aprelda Qidirnazar Allaqulov o'sha Haqiqat taraqqiyot Sotsial-demokratik partiyasi tashabbuskorlari bilan o'zini bor to'plagan imzolarini topshirdi. Agar shu ko'rsatuvni ko'rgan bo'lsangiz, uni men ham joyladim. U yerdagi vaziyatni, holatni qisman ko'rdim. Adliyaga jiddiy-jiddiy savollar berildi. Sen qaysi vakolatingga ko'ra, qaysi huquqingga ko'ra biz bergan ro'yxatni boshqa kuch ishlatar tizimiga yoki bo'lsa idoralarga berding, haqqing bormidi dedi. Uzunman savol bu haqda emas. Savol shuki, mana o'zimiz ham ko'rdik, siz ham ko'rdingiz, hamma hattoki xalqaro jamiyatdan qarab turibdi, dunyo qarab turibdi. O'zbekistonda shunchaki bir partiyani tashkil qilinishiga sun'iy to'siqlar, qarama-qarshiliklar, ziddiyatlar, nima deydi, hattoki kuch ishlatish, juda bir yomon odamlarni yollab yo'lini to'sish harakatlari amalga oshirildi. Buni rad etib bo'lmaydi. Bu nimani anglatadi? Agar modomiki bitta oddiy bir siyosiy partiyaga mana shunday bir xavf bilan qarasa, deylik prezident, uni komandasi deylik yoki hukumatdagilar, elita deylik, bu davlat bo'lsa, davlat boshqaruvi bo'lsa, ular shu darajada o'ziga ishonmaydimi? Shu darajada kuchsizmi? Shu darajada
nima deydi? Haqiqatan Xidirnazar Allaqulov yoki boshqa partiya tuzuvchilariga davlatni berib qo'yamiz degan qabul qilib bo'lgan xulosalari mavjud. Qarang. Demokratiya degani ham xalqning irodasiga qarab boshqariladi, xalqning irodasiga qarab hokimiyat o'zgaradi va xalqning irodasiga ko'ra, ya'niki mutlaq ko'pchilikning irodasiga ko'ra davlatning ichki va tashqi kursi o'zgarib boradi degani hisoblanadi. O'zbekiston konstitutsiyasiga ko'ra, ya'ni bu ijtimoiy kelishuv hokimiyat va xalq, umuman xalqning fundamental qadriyatlari ki O'zbekiston demokratik huquqiy davlat. Demak, O'zbekiston xalqning irodasini ifoda qilishning eng oliy shakli bu siyosiy partiya tuzish. Ya'ni siyosiy partiya tuzish orqali xalqning irodasi kanallashtiriladi, xuddi yerning ostidan o'sha truba orqali suv chiqarilgani kabi. O'sha mana shu truba yerning ostidagi suvni tepaga chiqaradigan truba bu siyosiy partiyalar. Aynan siyosiy partiyalar nodavlat, notijorat tashkilotlarining eng oliy ko'rinishi hisoblanadi. O'sha siyosiy partiya xalqning siyosiy irodasini, oliy irodasini ifoda qiluvchi instrument hisoblanadi. Undan ko'ra yuqori bo'lgan instrument yoki vosita, institut mavjud bo'lmaydi. Shuning uchun aynan faqatgina siyosiy partiyalarda a'zolik nom-nom, ism familiya bilan imzo orqali bo'ladi. Bu dunyo tajribasi. Demak, siyosiy partiyalar ishlamayapti yoki ularning tuzilishida muammo bo'lyapti degani demokratiyaning fundamental qoidasi ishlamayapti degani. Endi sizni savolingizga keladigan bo'lsak, Karimov davrida fundamental bir siyosiy qarash shakllandi. Karimov nafaqat bu muxolifat partiyalarga balki o'zi ro'yxatdan o'tkazgan mana 5 ta partiya, aslida bir nechta partiyalar bor edi, bugungi kunda ular yo'q bo'lib ketdi. Mana Fidokorlar Milliy demokratik partiyasi, Vatan taraqqiyoti partiyasi. Mana bu partiyalar bosqichma-bosqich unisi bunisiga qo'shib yuborildi, unisi bunisiga masalan birlashtirildi va shunday qilib yo'q bo'lib ketdi. Lekin o'zi tuzgan partiyalarga Karimov ishonmas edi. Karimovning zihniyatidagi siyosiy partiyalarga, parlamentga va deputatlarga ishonmaslik fundamental xarakterga ega edi. Va Karimovdan qolgan siyosiy meros, tafakkur, eng katta g'oyalar va siyosiy fobiyalardan bittasi shundan iboratki, bu juda ham jiddiy, siyosiy elitada nihoyatda qudratli g'oya bugungi kunda ham. Agarki parlament va siyosiy partiyalar mustaqil bo'ladigan bo'lsa, bu mustaqil partiyalar tuziladigan emas. O'sha tuzilgan partiyalar mustaqil bo'ladigan bo'lsa, hokimiyat orbitasidan chiqib ketadigan bo'lsa va parlament to'laligicha yoki qisman mustaqil bo'ladigan bo'lsa, prezidentlik instituti uchun, davlat boshqaruvi uchun fundamental muammolar paydo bo'ladi degan tafakkur mavjud. Va mana shu tafakkur o'tgan 4 yilda yuvilmadi. U biroz qisqardi. U biroz qisqardi, lekin to'laligicha yo'qolgani yo'q. Va biz ko'rayotgan holat mana siyosiy partiyalar tuzish borasidagi konsensusning o'zgarmaganligi o'sha yuqorida shakllangan fobiyaning qudrati va uning ta'siri hisoblanadi. Karimov davrida mana 90-chi yillarning boshida partiya tuzish uchun 5000 ta imzo kerak edi. Ana undan keyin 2000-chi yillarga kelib bu imzo to'plash 50 ming taga chiqarildi va ma'lum bir muddatdan keyin bugungi kunda 20 ming taga tushirildi. Lekin siyosiy partiyalar faqatgina hokimiyatning irodasi orqali tuzilishi mumkin, faoliyat olib borishi mumkin degan qarash yo'qolgani yo'q. O'ylaymanki, mana bu yerda qarang. Bir qancha jiddiy o'zgarishlar bo'lish kerak. Har qanday siyosiy kuch hokimiyatni ushlab turishni xohlashi bu tabiiy. Mana Tramp oxirgi nafasigacha ikkinchi muddati qolish uchun kurashdi. Yoki Angliyada konservatorlar yoki leyboristlar nihoyatda juda ham qudratli ashaddiy kurashadi. Yoki mana Fransiyada kelasi 22-yilda saylov bo'lishi kerak, prezidentlik saylovi.
Mana Macron saylov kampaniyasini allaqachon boshlab yuborgan. Rasman saylov kampaniyasi boshlangani yo'q. Lekin demokratik davlatlarda o'sha har bitta amaliyot, har bitta holat hokimiyat uchun kurash uchun bir nima deydi? Intilish yoki qadam hisoblanadi. Bu tabiiy. O'zbekistonda hokimiyatni saqlab turish uchun o'sha mahrum qilish yoki imkoniyat bermaslik instituti ustuvor bo'lib qolyapti. Endi bugungi kunda qanday o'zgarishlar bo'lish kerakki, bir tomondan jamiyatga siyosiy faollik ko'rsatishga imkoniyat berish, erk berish va ayni paytda o'z hokimiyatini ushlab turishni boshqa bir modelini ishlab chiqish. Nimalar taklif qilish mumkin? Mana bugungi kunda siyosiy partiyalar rasman ro'yxatdan o'tgan 5 ta partiyani faollashtirish kerak. Faollashtirish uchun saylov tizimini o'zgartirish kerak. Mana majoritar tizim mavjud. Ya'ni saylov uchastkasiga kelganingizda siz eshmat yoki toshmatga ovoz berasiz. HDPga yoki O'zLiDepga, Milliy tiklanishga ovoz bermaysiz. Ya'ni o'sha saylov byulletenida, qog'ozida partiyalarning nomi emas, shaxslarning nomi yozilgan. Mana bu avtoritar nima deydi? Model, ya'ni avtoritar boshqaruv uchun shaxslar orqali siyosiy partiyalarni nazorat qilish mexanizmi. Juda ham ko'pgina demokratik davlatlarda, mana jumladan Fransiyada ham odamlar shaxslarga emas, siyosiy partiyalarga ovoz beradi. Mana O'zbekiston deputatlari 150 ta deputat bo'ladigan bo'lsa, har bitta siyosiy partiya o'zining ro'yxatini tuzadi. 150 ta deputatlikka nomzod ro'yxatini tuzadi va nech foiz ovoz olsa, o'sha 150 taga yaqin. Yuqoridan o'shancha foizni qirqib oladi. Masalan, 150 ta deputatdan biror bir partiyaga 10% olsa, yuqoridan 10% bu 15 ta deputat bo'ladi. Yuqoridan 15 ta deputat qirqib oladi. Mana birinchi o'shani joriy qilish. Ikkinchisi, bizda siyosiy partiyalar ongli ravishda Karimov davrida so'ndirildi. Ya'ni butun dunyoda siyosiy partiyalar kuchli bo'lishi uchun partiyalarning ichki demokratiyasi mavjud. O'zbekistonda partiyalarda ichki demokratiya mavjud emas. Ya'ni mana qarasangiz, Amerikada respublikachilarning ichida boshida 10 ta, 20 ta nomzod bo'ladi, oxirida bitta qoladi. Mana bu primaries deyiladi. Bu Fransiyada ham joriy qilindi. Yildan yilga primariesda nafaqat partiya faollari, balki oddiy xalq ham ovoz berish imkoniyatiga ega. Ya'ni mana bugun aytaylik, O'zbekistonda OZD partiyasi bor va uning partiyaning lideri odamlarda qanday emotsiya uyg'otadi? Masalan, aytishi mumkin, biz ko'p non yeb qo'ydik yoki ko'p go'sht yeb qo'ydik deb aytadi. Lekin partiyaning boshqa ko'zga ko'ringan namoyandalari, xalq yaxshi ko'radigan yoki xalq taniydi. Ichki primariesda mana shu odamlar o'sha partiyaning liderlari bo'ladi. Va partiyaning liderlari mana bu odamlar bo'lgandan keyin ular saylovlarda ko'proq ovoz oladi. Ya'ni raqobat erkin bo'lishi kerak. Faqatgina muxolifatga imkoniyat berib, bu partiyalarda qisish emas yoki bu partiyalarga imkoniyat berib, muxolifatni qisish emas. Siyosiy raqobat shunday bo'lishi kerakki, siyosatchilar, partiyalar, o'sha nodavlat tashkilotlari jamiyatning muammolarini olib chiqishda raqobat qilish kerak, unga yechim izlashda raqobat qilish kerak, unga yechim taklif qilishda va hal qilishda raqobat qilish kerak. Demokratiyaning mohiyati mana bu. O'zbekistonda unisi ham bunisi ham hozircha shakllangani yo'q. Demak, O'zbekistonda 5 ta partiyalarga o'sha bir qancha gaykalarni burab chiqish kerak. Bir joylarda kuchaytirish, bir joylarda bo'shatish kerak. Mana shunda 5 ta partiya erkin raqobat yo'liga chiqadi. Ular davlat orbitasidan chiqib ketmaydi. Va hattoki mustaqil partiyalar ro'yxatdan o'tganda ham ular O'zbekiston konstitutsiyasi, O'zbekiston qonunchiligiga ko'ra prezident bilan raqobatga kirishmaydi. Chunki O'zbekistonda prezident ijroiy hokimiyatining boshlig'i emas. O'zbekistonda prezident bu davlat rahbari. 3 ta davlat instituti davlat tarmog'ining hamohang va garmoniyada ishlashini ta'minlab beradigan shaxs. Bu ijroiya hokimiyati, bu qonunchilik, ya'niki parlament va sud hokimiyati. O'zbekiston konstitutsiyasiga ko'ra prezident nihoyatda qudratli va markaziy shaxs. Va shuning uchun siyosiy partiyalardan qo'rqishga yoki parlament mustaqil bo'lib ketadigan bo'lsa, prezidentga muammolar shakllantiradi.
yoki yangi partiyalar tuziladigan bo'lsa, davlat boshqaruviga muammolar shakllantiradi deyish o'ylaymanki asossiz qo'rquv. Bu narsani bosqichma-bosqich osongina hal qilish mumkin, lekin O'zbekistonda o'sha O'zbekistonning 21-asrdagi eng katta vazifasi o'zining ijtimoiy energiyasini, mana bugungi 34-35 millionlik ijtimoiy energiyasini milliy boylik yaratishga yo'naltira olish. Biz dünyadaki en katta materikning, Yevrosiya qit'asining en markazda turgan davlatimiz. Yani yagona katta davlatimiz ki, okeanga chiqish uchun, dengizga chiqish uchun kamida ikkita davlatdan o'tishimiz kerak. Bu yagona davlat bizmiz dunyoda. Yana bitta kichkina bir davlatcha bor, lekin u hisobga kirmaydi. Demak, bizning albatta nima deydi? Ma'lum bir geografik vazifalarimiz yoki muammolarimiz ham bor, lekin mana Markaziy Osiyodagi en katta davlat bizmiz. Postsovet hududidagi 3-chi davlatmiz, lekin mana shu 10 yillikning oxirida 2-chisi bo'lamiz. Ukrainadan oldinga o'tamiz, Ukraina 3-chi o'ringa tushadi. Demak, bizga siyosiy partiyalar kerak. Endi hozirgi paytda boshida siyosiy partiyalar tuzishga ruxsat berilganda, tabiiy ravishda populistlar chiqishi mumkin. Jamiyatning muammolari orqali spekulyatsiya qilib, unga yechim taklif qila olmaydigan shaxslar chiqishi mumkin. Ya'ni raqobatning boshida bu jarayonni boshdan o'tkazishga majburmiz. Nima uchun? Chunki millatning siyosiy shaxslarini tanish va ularni saralash malakasi mavjud emas. Bu malaka faqatgina jarayonda shakllanadi. Endi mana shunday siyosiy partiyalarni tuzishni erkinlashtirishdan oldin, agarki davlat hokimiyatida ma'lum bir ehtiyotkorliklar bo'ladigan bo'lsa, prezident hokimiyatini oldiga kuchli mutafakkirlarni yig'ib vaziyatni muvozanatga solish albatta mumkin. Buni muammo joyi yo'q. Ha, shu oldiga yig'ib, mana shu 5 yil davomida shu narsani muntazam bir nima deydi, maslahatlashib, gaplashib, mana bir qidi nazar Allaqulov degan bir odam chiqyapti, iqtisodchi chiqyapti. Mana shunaqa da'vo qilyapti, kerak bo'lsa meni ham olib tashlamoqchi, chetlashtirmoqchi hukumatdan. Uzunman mana shunday ochiq lekin bor haqiqatlarni aytib tanqid qilyapti. Bunga ruxsat bersak bo'ladimi, yo'qmi degan narsani maslahatlashib 5 yil ichida buni bir qarorga kelish mumkin emasmi? Endi bilasizmi, huquq degan masala bor. Siz qo'yayotgan masala bu siyosiy jihat masala. Endi huquqiy nuqtai nazardan mana Adliya vazirligini vakil aytdiki, bizda hech qachon oldin ham va hozir ham va bundan keyin ham siyosiy partiyalarni tuzilishida sun'iy to'siqlar bo'lmagan bo'lmaydi dedi. Bu fikrga mutlaq qo'shilib bo'lmaydi. Oldin albatta bo'lgan Karimov davrida va jamiyatda hech qanday siyosiy partiyalarni tuzishga intilish bo'lmadi keyingi 20 yilda. To'g'ri 90-chi yillarning birinchi yarmida ma'lum bir muddatda Gorbachev davridan keyingi o'sha erkinlik muhitining ta'siri soyasida o'sha siyosiy partiyalar tuzishga intilish bo'ldi, ba'zilari ro'yxatdan o'tdi, bir qancha harakatlar tuzildi, partiyalar tuzildi. Lekin Karimov hokimiyatini mustahkamlab olgandan keyin jamiyat uni instinktiv ravishda tushundiki, buni imkoniyati yo'q, buni iloji yo'q deb. Va u shaxslar chiqib ketdi O'zbekistondan. Endi mana bugungi kunda jamiyatdan siyosiy partiyaga tuzishga intilishning o'zi yangi ikkinchi ma'muriyatga juda ham katta kompliment. Ya'ni odamlarni tafakkur boshqaradi, qonun emas. Ya'ni odamlarning ongiga birinchi kelib tushayotgan narsa bu g'oyalar, vaziyatni baholash. Va mana shu vaziyatni baholash o'sha odamlarga signal berdiki, vaziyat kelyapti degan. Endi savolingizga keladigan bo'lsak, meni nazarimda ikkinchi ma'muriyatning yondashuvi bu idealistik demokratiya emas. Ya'ni ikkinchi ma'muriyatning asosiy e'tibori ijtimoiy iqtisodiy butun bir davlatning energiyasini, davlatning e'tiborini, vaqti e'tiborini aynan ijtimoiy iqtisodiy muammolarni nima deydi, hal qilishga qaratish bo'lyapti. Ya'ni O'zbekiston tashqi siyosatda geoiqtisodiyot bilan shug'ullanyapti, ichki siyosatda xo'jalik va iqtisodiy o'sishga butun energiyasini, imkoniyatini beryapti. Ba'zi bir davlatlarda bo'ladi. Mana Saakashvili qilgan ish bir vaqtni o'zida iqtisodiy o'sish va idealistik demokratiya deyishimiz mumkin. Lekin O'zbekistonda demokratiya, aynan idealistik demokratiyaga e'tibor meni nazarimda kam.
Ya'ni demokratiyaga qarshi kurashish Karimov davridagidek mavjud emas. Yuqorida aytib o'tdim. Ya'ni ijtimoiy tafakkurni qo'rquv bilan boyitish anglangan, yo'lga qo'yilgan, tizimlashtirilgan davlat siyosati emas bugungi kunda. Lekin ayni paytda mana shu repressiv mashina pauzaga qo'yilgandan keyin yoki o'chirilgandan keyin jamiyatda tabiiy ravishda siyosiy talablar, siyosiy energiya, ijtimoiy energiya chiqyapti. Bugungi kundagi siyosiy muammo ularni kanallashtirish masalasi bo'lib qolyapti. Mana o'tgan davrda yangi partiyalarga tuzish intilishi O'zbekiston davlatchiligining legitimligiga meni nazarimda jiddiy soya soldi. Va bu masala o'z-o'zidan yo'q bo'lib ketmaydi. Ikkita yo'l turadi. Yoki oldingi birinchi ma'muriyat kabi jamiyatga qattiq signal berish, bu signal berish ikkinchi ma'muriyatning tarixiy obro'yini yo'qqa chiqaradi. O'ylaymanki, Mirziyoyev unday qilmaydi. Mana kuzatuvlarimga ko'ra Mirziyoyev u yo'ldan bormaydi. Ikkinchi yo'l mana shu jamiyatda chiqayotgan g'oyalarni tizimga solish va ularni erkinlashtirish. O'ylaymanki, hokimiyat ertami kechmi bu masalaga pishib yetiladi. Mana hozir aytdingiz, hozirgi ma'muriyatni asosiy e'tibori o'sha iqtisodiy yoki mana shu qurilishlar, boshqa narsalarga e'tibor qaratish deyapsiz. Xo'p, xabaringiz bor, yaqinda Sanjar Xo'ja juda bir jiddiy materialni e'lon qildi. O'zbekistonning iqtisodiyoti, tillalari, olayotgan qarzlar, yana shu yerda biz yaxshi bitta masalani aytib qo'ydi. O'zbekistonning gazi aslida o'zimizga o'xshagan davlatning bir nechtalarini boqishi mumkinligi haqida. Ko'rgan bo'lsangiz kerak menimcha. Bu g'oyalar va bu baholar bilan juda ham ko'pdan beri tanishman. O'shaning uchun qisman ko'rdim birinchidan, ikkinchidan uni ko'rmasam ham tasavvur qilaman nima haqida gap ketganligini. Xo'p, shunday qaraydigan bo'lsak, agar Sanjar Xo'janing gapini haqiqatdan tahlil qilib, hisobchilar bilan, misol uchun summa-sum hisoblab, bir oxirigacha bir ko'rib chiqadigan bo'lsak, bu hukumat ochiqdan ochiq bir o'g'ri bo'lib qolyapti-ku. Yo, bu fikrga qo'shilmayman. Yo, men qarasak, men o'zimni fikrimni aytmayapman. Mana shu nazar bilan agar uni yondashuv bilan qaraydigan bo'lsak, o'g'ri bo'lib qolyapti-ku. Bilasizmi, o'g'ri deyish uchun aynan qancha pul o'g'irlanganligi, qanday o'g'irlanganligi, kim tomonidan o'g'irlanganligi, o'g'irlikning har doim izi qoladi. Har doim. Mumkin emaski izsiz o'g'irlik bo'lishi. Har qanday o'g'irlikning albatta izi qoladi. Endi o'g'irlik emas, korrupsiya haqida gapiradigan bo'lsangiz yoki besamar ishlatilishi resurs haqida gapiradigan bo'lsangiz, u boshqa masala. Xo'p, endi O'zbekistonni keyingi 4 yildagi davrni alohida yoki 5 yil mana 4,5 yil bo'lyapti, uni alohida tahlil qilish kerak va Karimov davrini alohida tahlil qilish kerak. Mana keyingi davrda O'zbekistonning qarz olish siyosati kardinal o'zgardi. Karimov davridagi o'sha qarz olmaymiz degan siyosat bugun mavjud emas. Endi qarz masalasida men iqtisodchilar bilan, shu sohaning yirik mutaxassislar bilan fikr almashganman va ularning fikriga qo'shilaman. Ularda qanday fikr? Davlatlar ham xuddi odamlarga o'xshaydi. Mana faraz qiling, sizda tadbirkorlik uchun, ishlab chiqarish uchun yoki o'zingizni ehtiyojlaringizni qondirish uchun, daromad olish uchun yaxshi ideyalar mavjud, lekin kapital mavjud emas. Mana shunday holatda nima qilinadi? Umuman davlatlarning siyosatiga qaraydigan bo'lsangiz, ayniqsa dunyodagi eng rivojlangan davlat, mana Yaponiya. Yaponiyaning yalpi ichki mahsulotiga nisbatan davlat qarzlari 300% ni tashkil qiladi, 3 barobar. Amerikaning yalpi ichki mahsulotiga nisbatan davlat tashqi qarzlari 1,5 barobar, 150% ni tashkil qiladi. Fransiyaniki ham juda ham katta, Italiyaniki ham juda ham katta. Xitoyniki ham dahshatli darajada juda ham katta. Post-sovet hududi, ya'ni Sovet ittifoqi qulaganidan keyin Sharqiy Yevropa davlatlari qo'rqmasdan juda ham katta qarzlar oldi. Lekin bitta katta lekini bor. Bu Sharqiy o'sha Yevropa davlatlari o'sha qarz olingan qarzni ishlab chiqarishga samarali sarfladi. Korrupsiyaga berilmasdan imkon qadar o'sha davlatning iqtisodiyotida raqobatbardosh sektorlar shakllantirdi.
Ve bana 30 yıl ötkenden keyin qaraydigan bo'lsak, mana Chexiyani qaraymizmi, Polshani qaraymizmi yoki boshqa bir qancha davlatlarni qaraymizmi, olingan qarzlar to'laligicha o'zini birinchidan oqladi, ikkinchidan bu davlatlarning yalpi ichki mahsulot o'sishiga juda ham katta ta'sir qildi. Odatda davlatlar agarki u qarzni to'laligicha yib yubormaydigan bo'lsa, davlatning o'sadigan raqobatbardosh sektorlari shakllantirishga yo'naltiradigan bo'lsa, umuman muammo emas aslida. Mutlaq muammo emas. Men mana shunday fikrimda juda ham qatiyman. Endi Karimov davrida qolgan fobiya shundan iboratki, endi bu yerda kimdan qarz olish masalasi ham bor, unga to'xtalaman. Karimov davridagi fobiya shundan iborat ediki, qarz olgandan keyin ma'lum bir muddatdan keyin tashqi bosim yoki tashqi aralashuv O'zbekistonning ichki va tashqi siyosatiga jiddiy ta'sir qiladi degan bir qo'rquv bor edi. Va shundan kelib chiqib Karimov mutlaq qarz olmaslikka harakat qildi. Faqatgina juda ham vaziyat tang holatlardagina, masalan Andijon voqeasidan keyin, Andijon voqealaridan keyin jiddiy qarz olish holatlari bo'ldi, shu ijtimoiy vaziyatni barqarorlashtirish uchun. Ya'ni Karimovdan qolgan yondashuvni bugun O'zbekiston jamiyati ongli yoki ongsiz bir davrda darajada takrorlaydi. Meni ishonchim shundan iboratki, qarz olish muammo emas. Lekin uni byurokratiya, amaldorlar samarasiz ishlatadigan bo'lsa, yoki u korrupsiya orqali yiyilib ketadigan bo'lsa, mana bu muammo. Bu jiddiy muammo bo'lishi mumkin. Endi O'zbekistonning ma'lum bir rezervlari bor. Yuqorida aytib o'tdim, monopol qilingan sektorlar bor. Mana transport, yer xususiylashtirilgani yo'q. O'zavto yoki juda ham ko'plab sektorlar bor. Mana shu sektorlarni xususiylashtiriladigan bo'lsa, uni egasiga topshiradigan bo'lsa va ularning daxlsizligi to'laligicha kafolatlanadigan bo'lsa, O'zbekistonda juda ham katta iqtisodiy o'sish bo'lishi mumkin. Va mana bu qarzlarni osongina to'lash imkoniyati bo'ladi. Demak, qarz aslida muammo emas. Endi kimdan qarz olish masalasida o'ylaymanki, mana agar e'tibor bersangiz, keyingi davrda Qozog'iston fuqarolik jamiyatidagi eng katta talablardan bittasi kimdan qarz olsang ol, faqat Xitoydan qarz olma degan bir talab shakllanadi. Ya'ni Xitoy qarz orqali o'zining geosiyosiy instrumenti sifatida foydalanayotganligi kundan-kun ravshan bo'lyapti. Ya'ni Xitoy oltin valyuta rezervi nihoyatda katta. Ya'ni bir necha trillionni tashkil qiladi. Xitoyning ichkarisida iqtisodiy o'sish juda ham katta bir darajaga yetdi uning ko'lami. Albatta, AQSh mana AQSh bilan to'qnashuv bo'lyapti. Obama davrida boshlandi, Trump davrida bu savdo iqtisodiy urushga aylandi va mana Biden kelganda bu koalitsiya tuzilib, Xitoyga qarshi bir bosim qilishga harakat bo'lmoqchi. Koalitsiya tuzilmadi hali. Koalitsiya tuzilyapti albatta. Yevropa ittifoqini masalan taklif qilishyapti. Yaponiya, Janubiy Koreya, Avstraliya, Okeanadagi bir qancha davlatlar, bular hammasi Amerikaning ittifoqchilari. Xitoy ham qarab turgani yo'q. Xitoy ham koalitsiya tuzishga muvaffaq bo'ldi. Demak, Xitoyning mana tashqi ishlar vaziri va mudofaa vaziri 2 hafta oldin bir qancha davlatlarni aylanib keldi. Jumladan tashqi ishlar vaziri nimaga ham keldi? Turkiyaga ham keldi. Va Erdo'g'on biz siz bilan degan bir nimani mujdani yo'lladi Xitoyga. Keyin Eronga borildi, keyin Saudiya Arabistoniga borildi. Bu davlatlarning hammasi o'rtasida ziddiyat bor, lekin Xitoy bilan munosabatlari juda iliq yoki ishonarli. Demak, Xitoydan qarz olish masalasida menda ham ehtiyotkorlik bor. O'ylaymanki, davlatda ham ehtiyotkorlik bor. Mana siz yuqorida muxolifat masalasini ko'tardingiz-da, bu aslida katta mavzu. Buni alohida bir ko'tarish kerak. Muxolifatning O'zbekiston davlatchiligida, O'zbekistonning ichki va tashqi siyosatda oltin funksiyalari bo'lishi mumkin-da, bilasizmi? Masalan, ba'zan O'zbekiston davlatchiligiga Rossiya bosim qiladi. Ba'zan ba'zi bir masalalarda butun dunyo O'zbekistonning vaziyatini ko'rib turibdi. O'zbekistonda markazlashgan, yakka shaxslashgan hokimiyat, hukumat bor. Fuqarolik jamiyati deyarli mavjud emas. Muxolifat mutlaq mavjud emas. Agar O'zbekiston sharoitida muxolifat bo'ladigan bo'lsa va muxolifat bilan hokimiyat o'rtasida ma'lum bir masalalarda aytaylik, o'sha geosiyosat masalasida konsensus bo'ladigan bo'lsa,
bu O'zbekistonga juda ham kuchli bir imkoniyatlar beradi. Masalan, tashqi dunyo ko'rib turganda, muxolifat o'zining vetolarini beradigan bo'lsa, noroziliklarini bildiradigan bo'lsa, Rossiyaga ba'zi masalalarda yo'q deyish imkoniyati paydo bo'ladi. Yoki Xitoyga nisbatan yo'q deyish imkoniyatlari paydo bo'ladi. Endi bu hammasi siyosiy mahorat masalasi. O'sha siyosiy konsensus va siyosiy kelishuvlar masalasi hisoblanadi. Demokratiya bu siyosiy kelishuvlardan, muzokaralardan iborat bo'lgan jarayon. Bir tomondan xalqning manfaatiga xiyonat qilinmaydi, ikkinchi tomondan siyosatchilar o'zaro kelishish, yashirincha yoki oshkora kelishish qobiliyatini namoyon qilishi nazarda tutiladi. Endi faraz qilaylik, O'zbekiston parlamentida 150 ta o'rin bo'lsa, shundan 20%, 25%, maksimum aytaylik 33% muxolifat o'tiradigan bo'lsa, mana bu O'zbekiston davlatchiligiga juda ham kuchli bir imkoniyatlar beradi. Ichki vaziyatni beqarorlashtirmaydi, barqarorlashtiradi. Chunki legitimlik markazi tashqarida emas, O'zbekistonning ichkarisida bo'ladi. Ya'ni odamlar o'zlarining muammolarini parlament orqali kanallashtirishga ishonch hosil qiladi va hokimiyatni aytaylik tanqid qiladigan bo'lsa, hokimiyatga ishonchsizlik bildiriladigan bo'lsa, butun bir jarayonlar davlat va muxolifatning hamkorlikdagi nazorat ostida o'tadi. Lekin bular uchun qo'rqmaslik kerak, ma'lum bir o'sha qadamlar tashlanishi kerak deb o'ylayman. Demak, yuqoridagi savolingiz, qarang, endi oltin masalasida men hisoblab ko'rganman, yoki gaz masalasida. Bu 30 yillikni hisoblash kerak emas, 20 yil hisoblash kerak. 1 yilga bu qancha pul bo'ladi? Masalan, 35 millionlik O'zbekistonga paxtadan bor yo'q 1 milliard atrofida nima deydi? Pul tushadi. Bu daromad ham emas, bu tushum. Uning o'zining sarf xarajati bor-da, bilasizmi? Nima uchun O'zbekistonda oldin majburiy mehnat bor edi? O'sha paxtaning ham narxini arzon qilish yoki imkon qadar arzon qilish. Yerda fermerga pul berish kerak, yerda terganlarga ozmi ko'pmi pul berish kerak. O'shaning uchun fermerda ham kosasi oqarmaydi. Uni paxta terganlarga ozgina pul beradi, lekin asosan O'zbekistonda tayyor yoki ortiqcha ishchi kuchi bo'lishga qaramasdan byudjetda ishlaydiganlar va maktab yoki o'sha o'quvchilarni ularga ma'muriy bosim qilish orqali ularni arzon yoki bepul ishchi kuchi sifatida ishlatildi. Demak, paxtadan 1 milliard. Bu O'zbekiston davlatchiligi uchun mutlaq nima deydi? Kapital emas, pul emas. Bitta durustroq tadbirkor topib qo'yadigan pul. Ha, xuddi shunday. Yoki mana gazdan O'zbekistonning mana aholisi 34-35 millionga yetdi. 2000 meni oldingi hisoblashimga ko'ra 2020 yildan keyin O'zbekiston bir kub metr ham gaz sotishi mantiqqa to'g'ri kelmaydi, chunki o'zining ehtiyojlarini ta'minlash kerak. O'zining ehtiyojlarini ta'minlash uchun aslida yetmay boshlaydi. O'zbekistonda sanoat o'sadigan bo'lsa, ishlab chiqarish o'sadigan bo'lsa, ularni ta'minlashda o'zi juda ham katta gaz resurslarini talab qiladi. Uning ustiga mana bugun yuqorida aytdik. Karimov davrida bu juda ham garmoniyaga solingan avtoritar, qattiq avtoritar diktatura modeli. O'sha repressiv mashina bo'lganligi uchun xalq manfaatini yoki haq-huquqini talab qilmasdi. Shuning uchun o'sha gazni bemalol Xitoyga, Rossiyaga sotib, o'sha davlat byudjetini muvozanatga solish mumkin edi. Endi bugun repressiv mashina ishlamayapti ekan, odamlar mana bu yil qishda qancha odamlar qiynaldi va bu bilasizmi, men juda ko'p joydan so'rab turdim, gaz bormi, gaz bor. Endi ijtimoiy tarmoqlar va globallashgan sharoitda 5% aholiga gaz bormasa bir hafta, o'sha 5% yoki 3% aholining rezonansi xuddi bir O'zbekiston 35 millionni birorta xonadoniga gaz bormayotgandek bir taassurot uyg'otadi. Lekin men o'zim bilgan odamlar orqali, o'zim bilgan hududlar orqali doimiy so'rab turdim. Ya'ni O'zbekistonda aholi o'sishi katta, sanoat o'sishi hisobiga gaz taqchilligi paydo bo'lgan va ma'lum bir hududlar uzluksiz emas, tizimli emas. Ma'lum bir hududlarda gaz taqchilligi tabiiy bor. Demak, gaz sotish orqali, masalan, 2000-yillarda, 2010-yillarda taxminan 4 milliarddan 6 milliardgacha O'zbekiston byudjetiga pul tushar edi. O'sha gazning narxi yuqori bo'lgan davrda. Endi 6 milliard O'zbekiston uchun bu 1 yilda gaz, masalan, eksportidan.
Altın eksporti bor, uyda biroz ma'lum bir hajmdagi oltin yashiriladi. Mendagi tasavvurlar bo'yicha. Lekin buni ham hisoblaganingizda, masalan, hammasini hisoblab ko'ringdagi jon boshiga bo'lib ko'ring, hech qanaqa pul chiqmaydi. Ya'ni oltinni, gazni, endi paxtani hammasini hisoblab jon boshiga bo'lib oyma-oy taqsimlab 12 ga bo'lib chiqsangiz, ya'ni odamlarda tasavvur borki, O'zbekiston jon boshiga xuddi mana Qatarga o'xshab juda ham katta boylik tushadi va uni o'sha hokimiyat yeb yuboryapti degan bir tasavvur ham paydo bo'ladi. Agar yaxshigina iqtisodchilar, mana O'zbekistonda bir qancha iqtisodchilar bor. Ular bu masalani ko'tarmaydi, e'tibor beringlar. Ya'ni buni bunday masalalarni aynan iqtisodchilar emas, ijtimoiy siyosiy sohadagi shaxslar ko'taradi. Bu muammo bor, ya'ni bu yerda korrupsiya yo'q emas, albatta bor. Byurokratiyaning besamar ishlashi bu muammo ham bor. Lekin uning masshtabi o'sha ko'tarilayotgan masala darajasida emas deb tushunishimcha. Mana boya ikkita narsani aytdingiz, O'zbekistonda o'sha rivojlanishlar yoki bo'lmasa boshqa masalalar olinayotgan qarz bilan ham albatta bog'liq dedingiz, to'g'ri. Lekin ikkita misolni keltirdingiz, shunda samarasiz ishlatilayotgan bo'lishi mumkin yoki korrupsiyalashib ketgan bo'lishi mumkin deyapsiz. Bunga aynan nimalarni sizdagi o'sha misollarda aytasiz? Yo, endi unga misol keltira olmayman, lekin bilasizmi, byurokratiyaning sifatini hammamiz ko'rib turibmiz-ku. Ya'ni O'zbekistonda qarang. Odatda korrupsiyaning o'zini tabiati, qonuni bor-da. Korrupsiya bilan kurashishning dunyoda yaxlitlashgan ikkita katta modeli bor. Mana Shimoliy Koreya, Xitoy yoki Li Kuan Yuning stili ham bu to'laqonli huquqiy model emas. Ya'ni odamlar uni yaxshi ko'radi, chunki nima deydi? O'sha qattiq jazolash, o'zining yaqinlarini, o'zining do'stlarini jazolagan ekan degan bir tasavvur bo'ladi. Endi Singapur kichik bir davlat. Singapur Li Kuan Yu davrida ham, hozirgi davrda ham anchagina avtoritar bir davlat hisoblanadi. Lekin uning aholi soni juda ham kichkina bo'lganligi, shahar davlatcha bo'lganligi sabablarigina unda o'sha repressiv bir uning nima deydi? Ko'lami yoki nimasi u qadar katta ko'rinmaydi. Endi o'shaning uchun Singapurni misol keltiraverish O'zbekiston holatida to'g'ri emas. O'zbekistonni o'zi qatori, ham hududi, ham aholi nuqtai nazaridan O'zbekistonga yaqin bo'lgan davlatlardan misol olish kerak. Ya'ni korrupsiyaga qarshi repressiv kurashuv modeli bor. Ya'ni markazlashgan hokimiyat korrupsiyaga qarshi kurashadi, lekin markaziy hokimiyat asosiy nazoratchi, asosiy ijrochi bo'lganligi uchun uning o'zini nazorat qilish imkonsiz bo'ladi. Korrupsiya bo'ladigan bo'lsa, faqat uning izni bilan yoki uning nomi bilan va uning manfaati bilan amalga oshiriladi. Shuning uchun avtoritar yoki repressiv davlatlarda, diktatoralarda, totalitar davlatlarda korrupsiya bilan kurashuv yo'q emas. U markazlashgan markaziy hokimiyatning o'zi qiladi. Ikkinchi model bu demokratik davlat. Ya'ni bu yerda hokimiyatlar taqsimlanishi to'laqonli amalga oshirilgan. Ommaviy axborot vositalari to'laqonli mustaqil, eng asosiysi sud tizimi to'laqonli mustaqil. Mana men Fransiyada o'tiribman. Endi qarang, men Sable degan kichkina shaharchada turaman. Bu shaharchadan chiqqan eng mashhur siyosatchi bu oldingi premyer-ministr Fransua Fiyon. Fransua Fiyon o'tgan oyda 5 yillik qamoq hukmiga mahkum qilindi. Undan 2 yili real qamoqda o'tirish kerak, 3 yil shartli o'tirish kerak. Ya'ni o'tgan yilni bo'ldi. Ya'ni 2 oy oldin bu Sarkozi bo'ldi. Ya'ni Sarkozi davrida u premyer-ministr. Ya'ni qarang, bitta kabinetning, bitta ma'muriyatning ham prezidenti, ham bosh vaziri, ham boshqa bir qancha vazirlari sud hukmi orqali bir necha yil qamoq hukmiga, katta shtraflarga va shartli qamoqqa bir vaqtning o'zida uchalasiga hukm qilindi. Fransiya tarixida aynan shunday birinchi marta bo'lishi. Ya'ni Fransiyaning o'zida ham oldin korrupsiya bo'lmagan emas, oldin ham bo'lgan. Lekin huquqiy mashina yildan yilga qudratli bo'lib boryapti. Va huquqiy mashinaga bugungi kunda siyosiy elita ta'sir qilish darajasida emas. Makron, prezident Makron, u yoki bu siyosiy vektor belgilamoqchi bo'lsa, kongressmenlar, ya'ni deputatlar, senatorlardan tashqari albatta sudyalarni chaqiradi va ularga o'zining siyosatini tushuntiradi.
Ya'ni sudlarga tushuntiradiki, mana biz kursni biroz o'zgartiryapmiz, qonunchilikni biroz o'zgartiryapmiz, maqsadimiz mana shunday deb sud tizimiga ham tushuntiradi ular. Ya'ni bu yerdagi prezident. Demak, mana ko'ryapsiz-ku. Demak, O'zbekistonda sud tizimi mustaqil emas. Demak, mana shu ikkinchi model O'zbekistonda shakllanishi kerak. Chunki markazlashgan hokimiyat O'zbekistonni diktatura, avtoritar bo'lishini nazarda tutadi. Demak, fuqarolik jamiyati tabiiy ravishda rivojlanib borishga mahkum. Chunki dunyoda bundan keyin ma'lum bir eksperimentlar bo'ladi. Mana Xitoyga qarasangiz, Xitoyning ichkarisi Google ochilmaydi. Facebook hech kim kira olmaydi. Yoki VPN orqali u yoki bu tarmoqqa kirish mumkin, uzoq muddat ishlamaydi. Ya'ni bugungi Xitoyning ichidagi internet bu alohida internet. Bu global tarmoqqa ulanmagan internet. Ya'ni bunday sivilizatsiyalar yo'q emas. Mana bugungi kunda Rossiyada ham suveren internet g'oyasi borgan sari rivojlanib boryapti. Putin ma'muriyati, Putin siyosati mana shuni taqozo qilyapti. Lekin bular endi texnologik ancha bir ilg'or davlatlar. Bu katta resurslarni talab qiladi. Lekin o'ylaymanki, bu davlatlar ham uzoq muddat mana shunday suveren internetda, ya'ni ixotalangan holatda yashay olmaydi. Biz bilamiz, Elon Musk'ning loyihasi bor, ya'ni osmondan o'sha Wi-Fi, katta tezlikdagi internet tarqatish. Ya'ni bu Elon Musk'niki yagona loyiha emas. Aynan bugungi kunda o'zida o'nlab mana shunday loyihalar ustida ishlanyapti. Ya'ni asosiy yondashuv shundan iborat bo'lishi kerakki, bundan keyin informatsiyani to'laqonli cheklash, chegaralash, uni hududdan aytaylik, biror bir hududga kiritmaslik imkonsiz. Aksincha, o'sha raqobat yo'lini ishontirish orqali, repressiya qilmasdan, huquqiy, ya'ni jabr zulm qilmasdan, hech kimni burnini qonatmasdan uni ishontirish orqali, rozi rizoligi orqali boshqarish modeliga o'tishni tezlashtirish kerak. Endi O'zbekistondagi vaziyatni hamma biladi, lekin men mana kecha o'zingiz jonli efir qildingiz Jizzaxdan. Men ataylab ko'rdim. O'zbekistonga o'sha Jizzaxda masalan Toshkentdan ham prokuratura ko'chma sayyor qabuli bo'ldi va Oliy sud qabuli bo'ldi. Men ko'rib kuzatib turdim. Ichki ishlar ham. Ichki ishlar ham. Karimov davrida Toshkentdagi o'sha binosini oldiga hech kim yaqinlasha olmasdi. Mana bugun ular viloyatma viloyat yurib har bir odamga 5 minutdan 15 minutgacha sarflab imkon qadar tezroq muammoni hal qilish, ya'ni yechim izlash, ya'ni huquqiy baryer yaratish emas, huquqiy qiyinchilik yaratish emas, odamlarni intuitiv tushungan holda ularga o'sha qattiqqo'llik qilib adashish emas, yengil yondashish orqali adashish bo'lsa-da odamlarni ko'proq og'irni yengil qilish siyosati mana kecha uni o'zingiz ko'rsatdingiz. Ya'ni bu katta o'zgarish, ijobiy o'zgarish. Demak, mana shu yo'l olindi deb o'ylayman, lekin bu albatta vaqt soat talab qiladi va tezlashishi kerak mening nazarimda. Mana hozir aytayapsiz, men aniq bir misol ayta olmayman deyapsiz. Menga sal boshqacha eshitildi bu gapingiz. Aniq misol aytish mumkin-ku hozir mana osmondan tushganda Shabostoy paydo bo'lib qoldi. Uni haligacha ochiq bir ma'lumotlar bilan aniq kimlardir jurnalistlardir so'rov yoki bo'lmasa surishtiruv qilishiga O'zbekistonda ruxsat berilgani yo'q. Borib ko'rish Shabostoy masalasida yaxshi savol berdingiz. Shabostoy masalasi juda ham o'rinli savol berdingiz. Bu meni qarang, bu yerda ikkita katta nuqta bor. Birinchisi, hokimiyatning jamoatchilik bilan ishlay olmasligi, bu jiddiy muammo. Mana yaqinda prezidentda necha yildan keyin endi matbuot kotibi tayinlandi. Ya'ni matbuot xizmati borida u na bitta press-reliz chiqarib o'tgan davrda, na bitta jamoatchilikka birorta ma'lumot chiqardi, na jamoatchilikka birorta odamni chiqarib bitta masalani tushuntirmadi. Endi hozir mana matbuot kotibi qo'yildi, lekin u diplomat. Ya'ni diplomat u diplomat stilda bo'ladigan bo'lsa, bu ko'proq xorijiy davlatlarga, ya'ni diplomatik bir tilda gapiriladigan bo'lsa, u albatta kerak. Lekin ichki siyosatda bugun ko'proq kerak matbuot kotibi, tashqi siyosatga emas. Ya'ni tashqi ishlar vazirligining matbuot kotibi tashqi dunyoga gapirishi, masalan, u endi Amerikada shunday ko'proq, masalan, u ichki siyosatga ham, tashqi siyosatga ham professional darajada yondashadi. Birinchi muammo jamoatchilik bilan ishlay olmaslik qobiliyati. Bu mening nazarimda bu jiddiy muammo. Qarang, nima uchun deb aytganman? Shavvosoy loyihasi Karimov davrida boshlanganligini hamma biladi. Buni hamma aytib o'tiribdi.
Onu chetdagi prezidentni yoki hokimiyatning eng katta tanqidchilari ham 10 yil oldin boshlanganligini aytib o'tiribdi. U loyiha boshlanganligi unga asos solinganligi. Bu birinchisi. Kim boshlagan? Karim davrida boshlangan. 10 yil. Yo'q, davrida boshlangandir. Kim boshlagan degan savol ham qiziqtiryapti hamma. Kim boshlagan? Ya'ni qarang, agarki uni Karimov qilganmi? Karimov qilmagan deyilyapti. Yo, qanday qilib Karimovdan yashirincha bu bosh vazir yoki bir boshqa shaxslar buni qilishlar qila olmaydi-ku. Qanday qilib qilish mumkin? Chunki mana o'sha yo, unga asos kerak-da unday deb aytish uchun. Qarang. Mana qarang, bu imkonsiz bunaqa katta loyihani prezidentdan yashirgan holatda biror bir shunaqa ish qilinishi. Bu absurd narsa. Qarang. Men ishonmayman shaxsan unday bo'lishiga. O'zbekistonda Karimovni atrofidan bir tiyin agar uni ruxsatsiz yumalab o'tib ketadigan bo'lsa, Karimov uni bilib qoladigan bo'lsa, u yomon bo'ladi oqibat. Ya, demoqchi bo'lganim, aha, demoqchi bo'lganim, o'sha ozodlik taqdim qilgan materialni xronologiyasini qarasangiz, 2016 yil oxiri 2017 yillar atrofida jadallashgan. Jadallashgan. Undan oldin deyarli hech narsa yo'q desa ham bo'ladi Shovostroyda. Bitta kichkina qaralib bino turibdi, bo'ldi. Tushundim. Qarang, O'zbekistonda undan qimmat bo'lgan katta loyihalar amalga oshirildi. Masalan, o'sha Humo Arena yoki boshqa juda ham katta loyihalar, juda ham katta pullar ketdi. Agar davlat hokimiyati jamoatchilik bilan ishlash xizmatlari o'sha loyihani yashirmasdan to'laqonli ma'lumot berilganda edi, hech qanaqangi jamiyatda savol bo'lmasdi. Hech qanaqangi, absolyutdan. Albatta bo'lishi mumkin edi korrupsiya masalasida. Albatta bo'lishi mumkin edi bunga qancha pul ketyapti. Ya'ni jamoatchilikda savollar bo'lishi tabiiy. Bu aynan xuddi shunday savollar Humo Arenaga ham bo'lishi mumkin. Mana bugun ko'rdim, 1 kilometrlik asfalt qurilishiga shuncha pul talab qilinar ekan. Yevropadan qimmat ekan deb qo'ydim O'zbekistonda masalanda, juda ham katta pul. Ya'ni bu ko'rinib turgan narsa, bu yerda korrupsiya bordek men nazarimda. Shaxsan menga shunday ko'rinadi. Ya'ni 1 kilometr asfalt qurish uchun juda katta pulda endi masalan. Agarki o'sha Shovvosoydagi mana keyin prezident o'zim jurnalistlar bilan muloqotda aytildi, bu o'sha davlat masalan oliy martabali mehmonlari kelganida masalan Amerikaning prezidenti, uni nechta rezidensiyasi bor? Juda ham ko'plab rezidensiya, Camp David bor yoki boshqalari bor. Davlat rahbarlarining rezidensiyasi o'sha tabiiy ravishda ustida samolyot uchib o'tishi mumkin emas. U prezidentning shaxsiy dachasi emas. U ishdan bo'shagandan keyin uyga borib yotib yashay olishga haqqi yo'q, masalanda. U davlat rezidensiyasi. Agarki bu yerda bir qancha savollar albatta paydo bo'ladi. Ya'ni parlamentda tasdiqlanishi kerak unga katta byudjet sarflanadigan bo'lsa. Parlament nazorati albatta bo'lishi kerak. Jamoatchilikka to'laqonli ma'lumot berilishi kerak. Endi qarang-da, O'zbekistondagi mulozimlarning tafakkuri shundayki, o'sha ma'lumotni bermasak xuddi hech kim bilmay qoladigan. Bu xato. G'irt xato. Ya'ni bu aynan siyosiy xato. Uni boshidan hammaga to'laqonli ma'lumot berilishi kerak edi va oxirida berildi, lekin o'rtada nima bo'ldi? Davlat o'zining jiddiy reputatsiyasini yo'qotdi. Ya'ni minus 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 anchagina o'sha salbiy baholar olgandan keyin ma'lumot berishga majbur bo'ldi. O'rtada kimning obro'yi ketdi? Davlat institutlarining va davlat mulozimlarining o'zlarining obro'yi ketdi. O'ylaymanki, bu yerda noto'g'ri yondashuv bo'ldi. Ikkinchi masala korrupsiya masalasi. Bu albatta har doimiy kuzatuvda bo'lish kerak. Masalan, korrupsiyani nima deydi? Eng demokratik davlatlarda ham korrupsiya borasidagi siyosiy va huquqiy tafakkur borgan sari kengayib boraveradi. Mana yuqorida aytdim Sarkozi masalasida. Sarkoziga nima degan ayblov qo'yildi? Oddiygina korrupsiya degan ayblov qo'yilmadi. Targovliya vliyaniya, ya'ni ta'sir qilish orqali savdo qilish degan bir ayblov qo'yildi. Bu juda ham spesifik. Ya'ni sizda o'sha sobiq prezident sifatida yoki joriy prezident sifatida u yoki bu holatga ta'sir qilish imkoniyati mavjud. Siz shunday bir ta'sir qilasizki, uni o'sha qonunchilikdan kelib chiqib to'g'ridan to'g'ri korrupsiya deyish imkonsiz. Demak, Fransiyadagi yuristlar, u yerdagi tergovchilar va sudyalar 8 yil davomida vaziyatni o'rganishdi.
ve judayam spesifik bo'lgan targ'ovga bilan ya'ni ta'sir qilish orqali savdo qilish ya'ni pul daromad olish degan ayblovni Sarkozyga qo'yishdi va unga 5 yil berishdi. Demak Fiyonga 3 yil berishdi, Sarkozyga 5 yil berishdi. Demak 2 yil real qamoq, 3 yil shartli qamoq. Demak mana shu korrupsiya to'g'risidagi tafakkur, qonunchilik va vaziyatni baholash ham yildan yilga har bir davlatda rivojlanib boraveradi. Mana yaqinda ham Skandinav davlatlardan bittasida bo'ldi. Demak, adashmasam shaxsiy o'zining mashinasida borganmikin biror joyga, ya'ni xizmat doirasidan tashqari bo'lgan holatda. Ya'ni mana bu ham korrupsiya deb baholanishi bemalol mudofaa. Endi O'zbekistonda bu nima deydi? Hali bu biz eng boshlanish qadamdamiz hali. Demak, Shovvosoy qurilishi-yu sxemasi bo'yicha fikringiz shu. Endi Shovvosoy masalasida shunday fikrim. Ya'ni bu yerda ikkita nuqta bor. Birinchisi davlatning jamoatchilik bilan bitta bu masalada emas, juda ko'p masalalarda ishlay olmayapti, bu aniq ko'rinib turgan. Ikkinchisi uning shaffofligi. Bu shaffofligi masalasida jamiyatning e'tirozi o'rinli, to'lanicha. Lekin bu muammoning ma'lum bir qismi, aytaylik 49% bu jamoatchilikka tushuntirib bera olmaganligi, to'laqonli ma'lumotni bermaganligi uchun. Nima uchun yashirdi men tushunmayman haligacha. Shaxsan men tushunmayman. Aha. Lekin men ochig'ini aytaman, Shovvosoy qurilganidan xursandman. O'zbekistonda shunday joy tashkil qilinganidan. Har qalay birinchi ma'muriyatga o'xshab, uni qarindosh urug'lari chet ellarda o'sha katta-katta mulklar olib turib, O'zbekistondan pul olib chiqib ketilmagandan xursandman bir tomonda. Endi qarang, uni birinchi ma'muriyatga qiyoslay olmaysiz, chunki meni tushunishimcha bu o'sha prezident nima deydi, rezidensiyasi. Ya'ni prezidentlar uchun oliy martabali mehmonlar kelganda shahardan tashqaridagi bir so'lim, bir chiroyli joylar bo'lishi kerak, bu tabiiy ravishda. Hamma davlat rahbarlarining mana shunday rezidensiyalari bor. Masalan, Fransiyaga kimdir biroq keladigan bo'lsa, Yelisey bu Parijning markazida, lekin Versal, mana Versal bu o'sha Louis 14-15 lar qurgan juda ham katta rezidensiya, juda ham katta muzey. Lekin ayni paytda prezident uning yonida prezident qabulxonasi ham mavjud. Bu tabiiy. Yoki prezidentning boshqa qabulxonalari bor. Parijning atrofida bir qancha qasrlar. Davlatning qaramog'idagi, undan soliq olinmaydi va shaxsiy mulk emas. Prezident ishdan bo'shagandan keyin uylarga prezident sifatida kira olmaydi, uyda kirib yashay olmaydi, qola olmaydi. Va o'ylaymanki, Shovvosoy ham aynan davlat obyekti. U shaxsiy xususiy obyekt deb hali hech kim aytgani yo'q. Buni tushunishimizga imkoniyat ham bo'lgani yo'q lekin. Ya endi o'ylaymanki, bu narsani mana ertami-kechmi ishni ochiqlashga majbur bo'lishadi to'laqonli. Bu yerda ko'plab savollar paydo bo'lishini men tasavvur qilaman. Qancha mablag' ketganligi, nimalar qilinganligi. Lekin meni tushunishim bo'yicha davlat obyekti. Menda boshqa tasavvur yoki boshqa ma'lumot mavjud emas men shaxsan. Ya'ni prezident o'zi uchun shaxsiy dacha qurgani yo'q men uchun shuncha. Aha. Yaxshi, anaqa bo'ldi Shovvosoy haqida. Mana hozir prezidentni saylovi boshlanyapti. Adashmasam bunga startdan berildi O'zbekistonda. Saylovga tayyorgarlik masalalari bo'yicha deputatlarga bir qancha gap-so'zlar bo'ldi prezident tomonidan ham. Mana xabaringiz bor, yaqinda kishilar tizimiga 110 milliard boshqa yillarga nisbatan ajratilmagan katta bir pul ajratildi. Ya'ni aynan og'ir transport vositalari va mana shu odam tashish vositalariga. Ko'plar aytayapti. Mana ko'ryapsiz, jamoatchilik kayfiyati keskin, kerak bo'lsa joyi kelganda o'zgaryapti, ziddiyatlar paydo bo'ladi. Aynan prezidentda xavotir kuchliki, mana shu ichki ishlar tizimiga 30% o'sha oyliklarni ko'tartirdi, mana shunaqa imkoniyatlar yaratyaptiki, ertaga nima bo'lishidan qat'iy nazar, meni himoyamda tursin, meni nima bo'lsa o'sha prezidentlikka saylovda bo'ladigan imkoniyatlarimni kengaytirishga yordam bersin degan bir jiddiy taxminlarni keltirib chiqaryapti. Qanday qaraysiz?